Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridagi hamyurtlarimiz diqqatiga, sizlarga UzAvtotrans o'z xizmatlarini taklif qiladi. Xizmatlar Moskva-Toshkent va Sankt-Peterburg-Toshkent yo'nalishlarida amalga oshiriladi. Xizmatlar arzon va qulay. Batafsil ma'lumotlarni ekraningizdagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib bilib olishingiz mumkin. Bahorning yomg'irli kunlari edi. O'sha kuni kunduzi havo ochiq bo'ldi. Saidbek har kungidan vaqtliroq uyg'ondi. Yuz qo'lini yuvib nonushta qilishga o'tirdi. Shu payt ko'cha eshik ochilib, qo'lida issiq non solingan yelim xaltani ko'targanicha Hamitaga kirib keldi. Saidbek derazadan qarab, hali tong yorishmaganini ko'rdi. U hammadan oldin uyg'ondim deb o'ylagandi, ammo dadasini ko'rib fikri o'zgardi. Qush uyqu bo'lib qolgan Hamitaga bir vaqt turishga odatlanib qolgan. Qishloqda yashagani uchun yoshligidan erta turib molxolga qarab tomorqada ishlardi. Shaharga ketib oliygohga kirganida ham tong yorishmasidan avval universitetga borib qorovul bilan birga darvozani ochardi. Ishga kirganida, uylanganidan so'ng ham shu odatini qo'ymadi. Hamma ishni barvaqt qilsang, kuning xayrli o'tadi, derdi farzandlariga. Xotini eridan oldin turishga har chand urinmasin, buni uddalay olmasdi. Shu sabab 50 yil Hamit akaning "Sen bir marta barvaqt tursang, o'lib qolasan" degan dashnomini eshitib keldi. Oshxonaga kirib kelgan otasini ko'rib, Saidbek o'rnidan turdi. "Assalomu alaykum dada, yaxshi yotib turdingizmi?" "Va alaykum assalom, rahmat bolam, yaxshi. Erta turibsanmi?" "Sizdan oldin turolmadim-da", kuldi Saidbek. "Bu uyning xotinlari bir kun ham barvaqt tura olishmaydi. Essiz onaginama", deb bosh irg'adi Hamit aka. "Onamning biror marta sizdan oldin turganlarini ko'rmaganman. Keliningiz esa kechasi bilan imtihonga tayyorlanib kech yotgandi. Shunga hali beri turmasa kerak." "Imtihonga boradigan odam vaqtli turmaydimi? Onangchi, o'zi shundog'am dangasa edi, kelin olgach rosa xudo berdi unga. Hammayli mana bu nonni senga olib kelgandim. Hozirgina tandirdan uzilgan, qani yeb ol." Hamit aka titroqli qo'llari bilan issiq nonni yelim xaltadan olib, dasturxonga qo'ydi. "Ovora bo'libsiz-da", deb Saidbek nonga qo'l uzatdi. "Shaharga ko'chib kelganimga 50 yil bo'ldi. Ana shu yarim asrdan buyon uyimga non tashiyman." Saidbek o'ylanib qoldi. Esini tanigandan beri bir narsani yaxshi biladi. Otasi ularni hech qachon nonsiz qoldirmagan. Hatto yoshligidagi non tanqis bo'lgan vaqtlarda ham ularning uyida doim issiq non bo'lardi. O'zi bu uyda otaning aralashuvisiz biror ish bitmaydi. Shu kungacha oilada kimning muammosi bo'lsa, barchasini ota hal qilardi. Saidbekning o'zi ham biror marta otasidan mustaqil bir ish qila olmadi. Universitetni bitirgach, bankka ishga kirmoqchi bo'ldi, ammo u ishlamoqchi bo'lgan kredit bo'limida ish o'rni band edi. Hamit aka bank rahbari bilan o'zi gaplashib o'g'lini boshqa bo'limga ishga oldirdi. Saidbek esa bu bo'limda ishlashni xohlamasdi. 2 oydan so'ng kredit bo'limida ish o'rni ochildi. Otasining noroziligiga qaramay, o'g'il darrov o'sha bo'limga o'tib oldi. Ammo bu yerda ish ko'ngildagidek emasdi. O'zidan oldin ishlab ketgan xodimning xatolarini badalini Saidbek to'ladi. Faqat Hamit akaning xatti-harakatlari bilan o'g'li ishdan bo'shash bilan kifoyalandi. Saidbek bir do'sti bilan do'kon ochmoqchi bo'ldi. Omad kelmasa qiyin ekan. Bir firibgar yangi mol keltirib beraman deb Saidbek va do'stini tushirib ketdi. Bu safar ham ota aralashib o'g'lining qarzlarini to'ladi. Shundan so'ng Saidbekning yana bir necha marta omadi yurishmadi. Hamit aka o'g'liga tirgak bo'ldi. Hech qachon bolasiga omadsizsan deb ta'na qilmadi. Har gal yaxshi gapi bilan o'g'liga taskin berardi. Saidbek esa otasining mehribonligidan bir quvonsa, bir jahli chiqardi. "Sizni menga bir umr bog'lab berib qo'ymagan. Endi har qanday muammoim bo'lsa, o'zim hal qilaman. Iltimos, boshqa aralashmang", derdi.
Otasi esa uni ma'qullagan kishi bo'lib, baribir bilganidan qolmasdi. Saidbek bir korxonaga hisobchi kerakligini eshitib qoldi. Bugun suhbatga borish uchun bir vaqt turib tayyorgarlik ko'rdi. Qayerga bormoqchisan o'g'lim? Deb so'radi Hamid aka. Men bir do'stim bilan uchrashmoqchi edim. Anchadan buyon ko'rishmagandik. Saidbek yolg'on gapirayotganini yashirish uchun ko'zlarini olib qochdi. Yaxshi, deb qo'ydi ota. Nonushta qilib bo'lgach Saidbek kiyinib uchrashuviga jo'nadi. Hamid aka derazadan o'ychan holda o'g'liga termilib qoldi. Otamni aldab yaxshi ish qilmadim, deb o'yladi Saidbek. Ammo boshqa choram yo'q. Agar otamga ishga kirish uchun suhbatga borayotganimni aytsam, darrov aralashadi. Korxona rahbari Saidbekni qabul qildi. Rahbar yigitning hujjatlarini ko'zdan kechirib bo'lgach, unga bir ikkita savol berdi. Qisqa savol javobdan so'ng korxona rahbari biroz o'ylanib qoldi. Bizda hisobchilar yetarli, dedi sekingina. Ammo hujjatlaringizni tashlab keting, ish o'rni ochilsa qo'ng'iroq qilamiz. Saidbek korxona idorasidan hafsalasiz holda chiqdi. O'zim qo'ng'iroq qilaman emish. Jahl bilan bosh chayqadi Saidbek. Hisobchi kerak, ammo men kerak emasman. Nufuzli bankdan haydalgan xodimga kim ham ishonardi? Odam topilmasa meni chaqirishi uchun hujjatlarimni olib qoldi. O'sha kuni Saidbek kechga yaqin uyiga tushkun kayfiyatda kirib keldi. Hech kimga bir og'iz gap gapirmay xonasiga kirib ketdi. O'g'lining ahvolini ko'rgan ota jigarbandining yana ishi o'ngidan kelmaganini his qilib, ich-ichidan qattiq istirob chekdi. Nega bolamning ishi doim teskari? Ey Parvardigor, o'g'lingga nima bo'ldi? Dedi yonida mulzam bo'lib o'tirgan xotini Sharifa xolaga. Bilmadim, ertalab yaxshi edi. Yana ishi yurishmagandir-da. Bolam sho'rlik ezilib, adoyi tamom bo'ldi. Qachon shu ish o'lgur topiladi, a? Sharifa xolaning ko'zlari namlandi. Hamid aka boshqa bir so'z demadi. O'zi ham qattiq qayg'uga botgan, xotiniga qanday taskin berishni bilmasdi. Oshxonada yurgan talaba kelini Xurshidani chaqirdi. "Qizim, menga bir qarang," dedi qaynota. Kelin sekinlik bilan qaynotasining oldiga keldi. Ertasiga erta tongda Saidbekka kechagi korxona rahbari qo'ng'iroq qilib, hisobchi bo'lib ishlashini taklif qildi. Qisqa suhbatdan so'ng Saidbek o'zida yo'q xursand edi. "Dadam qayerda?" dedi otasining to'rdagi bo'sh o'rnini ko'rib. "Bir eski qadirdoni bilan uchrashmoqchi ekan," dedi Sharifa xola. "Ha, yaxshi. Oyi meni ishga qabul qilishdi. Kecha bir korxonaga hujjat topshirgandim. Meni hisobchi qilib oladigan bo'lishdi. Ishlaring yurishgani rost bo'lsin. Allohga shukr. Shu ishni deb ancha cho'kib qolding," deb ona o'g'lini bag'riga bosdi. "Dadam kelsalar aytib qo'yarsizlar," deb Saidbek yangi ishiga otlandi. Yo'lda ketarkan go'yo eng katta ishni qoyillatgandek quvonchi ichiga sig'masdi. "Ha," o'yladi ichida. "Ishga kirayotganimni otamga aytmay to'g'ri qildim. Nihoyat otamning yordamisiz ham o'zim mustaqil ish qila olishimni isbotladim. Ammo shoshmachi, kecha meni ishga olishmagandi. Bugun negadir ularga hisobchi kerak bo'lib qoldi. Balki bu ishda dadamning qo'li bordir. Otam kecha kayfiyatim yo'qligini sezgandi. Shunga Xurshidadan hammasini so'rab bilib olgan bo'lsa-chi? O'rtog'imnikiga ketdim deb tag'in. Agar shunday bo'lsa, men bu ishdan voz kechaman." Saidbek ming xayollar bilan korxonaga yetib keldi. Eshik oldida turadigan qorovuldan ertalab uzun bo'yli, sochlari oqargan, yuzi cho'zinchoq, 55 yoshlar atrofidagi bir kishini so'radi. Qorovul unday odam kelmaganini aytdi. Bunga ham kifoyalanmay, kotibadan ham so'radi. Kotiba qiz ham qorovulning gapini tasdiqladi. "Demak, otam kelmagan," o'yladi Saidbek. "Bu otamning ishi emas." Boshliqning gap so'zidan otasining bu yerga kelmagani ma'lum bo'ldi.
Saidbek xush kayfiyatda ish boshladi. Tushlik mahal uyiga qaytayotib, taksi derazasidan ko'p qavatli uylarning oldida otasining bir kishi bilan gaplashib o'tirganini ko'rdi. Otamning do'sti shu bo'lsa kerak, o'yladi ichida. Endi ko'ngli yanada xotirjam bo'ldi. Bu paytda esa Hamid aka ko'chada o'zining qadrdon do'sti bilan gaplashib o'tirardi. Rahmat senga Asror, dedi Hamid aka. O'g'lim Abrorjonning korxonasida yaxshi xodim bo'lishiga ishonaman. Bunga shubham yo'q do'stim, dedi Asror aka. Saidbek o'g'ling ekanini o'g'limga aytgandim, darrov uni ishga olishga rozi bo'ldi. Faqat sendan iltimos, o'g'ling Saidbekka do'stligimiz va mening iltimosimni aytib o'tirmasin. Hozirgi yoshlarni bilasan-ku, suyanchiq bo'lay desang, ko'kragingdan itarib mustaqil bo'lishga intilishadi. Xotirjam bo'l do'stim, bu sirligicha qoladi, dedi Asror aka va Hamid akani yarim yo'lgacha kuzatib qo'ydi.